üstünü kımak yazılıyor. Bu da polini bir boynu takip lan, boynu takip lan. Boynu takip çek, boynu takip. Yaklar pişana çek, yonlar çek. Kulağı da içi çek, kulağı, kulağı çek, kulağı, kulağı. Sen kulağın da çıkıyor, ay tıkı bir. Mısır mısın sen? Kulağı uzu gel, kulağı uzu gel. Bana, bana, bana. Kulağı uzu gel, gittim. Bir ayak dur, yorukla dur. Bana, bana. Bana. Kulağı kalk, kulağı da loy yok. Burunda, labin de loy yok, labin de loysun. Labimga loysa olibsin, tentak misan, erkak misan sen? Yurgan no, labing. Labing. Singiz yutsam kutinga shunday qodiq qoziq qadaymi? Qoziq qo'tirasan. O'sha ovozingni shallaqa anjallab topildi. Sör labing. Mana. Labinga sör endi. Labinga. Bo'l. Xo'p, yaxshi, tez o'tir. Bitta bo'lsa aytgan bitta, menga bo'lsa edi. Sizga aytdim. Soy aka, akam bo'lasiz, aka jonim. Aka jonim, joningiz sog' bo'lsin aka. Akalarim men. Akalarim bittadan like ko'ringlar. Yuraksizlar, yuraksizlar, yuragim. Yuraklarim. Endi bor yo'g'im sizlar. Turishlar. Kim edin boya mana 5 minut oldin kim edin? Manman edingmi? Turishingni qara. Turishingni. Rasmga, rasmga. Sardor be, salom alaykum. Non bereyim, qoningiz ochib qoldimi? O, qoningiz ochib qoldimi? O. Mayli, shoshmaydi. Shoshmaydi. Jigarlar, bosinglar, bosinglar. Bo'l, piyolani olib qo'shniga chiqing bir. Bosinglar, onasini emsin. Bosinglar, mushukmizu, bosinglar qani. Ekranga bosinglar. Bosinglar. Ko'rish beraylar, bo'l. Bo'l, qo'shniga chiqib ke, bo'l. Unda yo'q. Bo'l, qo'shniga chiqib ke, bo'l. Piyola ko'tarsin, yo'q bilmayapti. Shunday qonim qaynayapti. Qo'yam sizda qon bormi, otib o'taqa bilan. Sizda qon bormi sizda? Trebekinga qo'yam seni. Qachondan beri qoning bormi? Qo'lini chirpasga. Qo'lini chirpas. Ko'p bilan. Qo'lini chirpasga yetdim. Qo'lini chirpasga. Qo'lini chirpasga dedim, ko'tsiz. Qo'l. Og'zingga sikaman, ey gandon, ey og'zingga sikaman, do'q qilma, ey do'q qilma. Og'zingni, topa og'zingni shallaq. Ko'tingga sikdaylayman, do'q qilma. Og'zingizga loy, loy deysanmi? Tishlaringni loy bilan qilib qolasan bilan. Ko't bilan. Ko'tsam sen. Seni ana shunday qilmasam, men boshqacha seni mendan boshqa hech kim tarbiya olmaydi seni. Yetimcha bilan. Ha, hozir men seni tarbiyalayman. Hozir men seni tarbiyalayman, hozir. Sen otanga protest qilasanmi sen? Ey o'g'lim qo'yitqiman. Chingiz. Elora mana Chingiz.